Ey, man senga necha marta aytganman, ovqat chap qo'lda emas, o'ng qo'lda yeyiladi deb. Dadasi, bu nima qilganingiz? Bola-ku. San jim tur, u xursand bo'lsin shunaqa zo'r zamonda yashayotganiga. Bizni paytimizda otalarimiz qanaqa bo'lgan u? Ay! Esingda qoldimi? Bo'ng'ir. Ana, esingda qoldimi? Bor, endi ovqatingni ye. Ovqatingni kovlamasdan tez-tez ye. Yo'q, bu menga ovqat yoqmadi. Qaysi ovqat yoqadi o'zi sizga? Bu nima? Molni ichagi. Kechga senga zo'r ovqat qilib beraman. Xo'p? Mi? Oxirigacha ich sutingni. Qani o'g'lim, dorilaringizni? Yo'q, ichmayman. Voy, nimaga ichmaysan? Qara, qanaqa zo'r dorilar. Gilosli, qulupnayli. Bularni ichsang 2-3 kunda sog'ayib ketasan. Oho, o'g'lim, sizga mazza ekan, ha? Har xil ta'mli dorilaringiz bor ekan. Ham mani yoshligimda bo'lsa, Hop, hozir o'zim seni davolab qo'yaman. Qani, og'zingni och. Ma. Achchiq. Achchiq emas, tishla dedim. Qani? A. Endi chisnoni ham solaman burningga. Ana. Kim sindirdi telefonimni? Yoki sen sindirdingmi? Ha, men sindirdim. Ha, bolam, buni o'ynayotganda ehtiyot bo'lib o'ynalmaydimi? Endi shu ham problemami, yaqinda yangisini olasiz. Men yoshligimda biror narsani sindirib qo'ysam, dadam menga qarab turardi. Dadamni ko'zlariga qarab bilib olardim men aybimni. Bezrayib gapirib turishingni qara. Dada, sindirib qo'ydim. Seni osmonimga. Dada, bir chekka turaymi? Siz uchundim, dada. Kun yo'qdir jonim. Qalay, yoqdimi? Shuni olib beraymi? Yo'q, yoqmadi. Manga boshqasini olib bering, dada. Ha, bo'pti, hop, yur, ketdik. Ana, o'yinchog'ing ham tayyormi? Wow, rahmat, dada. Bor, endi o'yna. Ketaman, yerda bizga kun yo'q. Yangi ishtoningga nima qilding? It yirtvordi. Ha, bo'ldi, hozir больница ga boramiz, kindigingga 40 ukol olamiz, xo'p? Dada, buni itmas, men qildim. Kel deb Bir chekka tursam maylimi? Bo'pti, bor, tur. Rahmat, dada.